Qizlar, bu двойка mizni narxlari judayam zo'r qilib chiqazilgan. Oxirida narxlarini aytib o'taman. Shunaqangi chiroyli двойка miz, qaranglar, bu yoq taraflari bog'laydi. Orqasiga bog'lab olganman, mana qaranglar. Shunaqangi chiroyli двойка, shirin qiz bo'lib qolar ekansizlar buni kiysanglar. Shimlari ham kenggina, razmerlari standart. Ko'rasizlar, bu yoq tarafida osilib turibdi. Bemalol katta razmer kiyadigan opa singillarimizga ham to'g'ri keladi. Materiallari bo'lsa shu darajada nafiski, o'rtoqlar, lekin ichinglar ko'rinmaydi. Ishoninglar, maza qilib kiyasizlar. Ro'molga moslab, двойка ga moslab ro'mol o'rab oldim, qizlarjonlar. Ushbu двойка miz sizlarga ham yoqqan bo'lsa, tezda xarid qilib olinglar. Hozir расцветка larini ko'rsatib o'taman. Mana расцветка lari, qizlar. Ko'rasizlarmi, qanaqa chiroyli. Вообще asal двойка, qizlar, mana bu yoq tarafini orqasiga bog'lab olasizlar. Narxlari 260 ming emas, 190.